Andijon viloyatida Ichki ishlar vazirligi tarkibiy va hududiy bo'linmalari terma jamoalari o'rtasida sportning sambo va jangovar sambo turlari bo'yicha Ichki ishlar vaziri kubogi musobaqasi o'tkazildi. 5 kun davom etgan musobaqada Toshkent shahri, Qoraqalpog'iston Respublikasi va viloyatlar bosqichida sovrindor bo'lgan jami 250 ga yaqin sportchi 7 ta vaznda kurash olib bordi. Ichki ishlar vaziri kubogi musobaqasining final bellashuvlari ham murosasiz va shiddatli bahslarga boy tarzda o'tdi. Unga ko'ra barcha vazn toifalarida g'oliblik shohsupasiga ko'tarilgan sportchilarga tashkilotchilar tomonidan medal hamda esdalik sovg'alari tantanali ravishda topshirildi.